Assalomu alaykum do'stlar, qadrli yurtdoshlar. Lamon Sandy tovuqlarimiz sotilyapti. Bugun 14-yanvar kuniga 2026-yil 100 kunlik bo'ldi. Tovuqlarimiz hamma vaksinalar, emlamalari to'liq qilingan, H5, H9 sessiyalari qilingan. Tovuqlarimiz Farg'ona viloyatida, bemalol kelib ko'rib netib olsalar ham bo'laveradi. Доставка larimiz bor. Доставка pullari hammasi alohida hisoblanadi. O'zbekiston Respublikasi bo'ylab и Tojikistonga chiqarish imkoniyatlarimiz ham bor. Mashinalar bor, topib beriladi. Chegara растаможка pullari отдельный hisoblanadi. Tovuqlarimiz Lamon Sandy tuxum yo'nalishida yiliga 300-310 ta tuxum beradi. Tuxumlar rangi молочный bo'ladi. Hozirgi sezonda olib olsalar ham bo'laveradi. Narxlari 58 ming so'mdan объем ga berilyapti. Dona bo'ladigan bo'lsa, 60 ming so'm bo'ladi. Kelib ko'rib, bemalol hamma vaksinalarni qilib, nima, vaksina ro'yxatlarini so'rasalaring, vaksina ro'yxatlarini и ratsionlarini tashlab beraveramiz. Endi birinchi boquvchilarga, endi birinchi marta boqayotganlarga bemalol tavsiyalarini и veterinar xizmatlarini bepul qilib berilaveradi. Tovuqlar tuxum yo'nalishidagi Lamon Sandy bo'lib, германский zot bo'ladi. Bundan misol ko'pchilikda savol bo'lyapti, bundan tuxum ochirib, ko'paytirish imkoniyati qilsak bo'ladimi deb savollar bo'lyapti. Yo'q, bunaqa imkoniyat yo'q. Chunki bundan Germaniyadan kelgan маточный tovuqlar bo'ladi. Маточный dan zot olsa bo'ladi, lekin buni bolalaridan zot olib bo'lmaydi. Zot jo'ja ochib chiqaveradi, lekin aynan o'zini 100 foizli zotini bermaydi. Shuni hisobiga faqatgina katta fabrikalardan jo'jalar sotib olish mumkin. Bu jo'jalar eng kamida 5000 ta sotiladi. 5000 tasi bitta Damasga joy bo'ladi. Uniyam доставка larini ham, uniyam отдельный bo'ladi. Shunaqa, hozirgi kunda jo'jalarni narxi 8000 so'm bo'lyapti. Tuxum narxlari, xudoga shukur, hozircha baland. Shu bilan u iyun saraton vaqtigacha narx-navo shunday ushalib qoladi degan ehtimollar bor. Rahmat hammaga, sog' salomat bo'linglar. Tovuq kerak bo'lsa, WhatsApp, Telegram bor, ekrandagi nomerga aloqaga chiqaverasizlar.